oladigan qilib. Aka 5000dan ozroq beramiz. 5000dan ozroq yo'lini qilib beramiz. 2021-yil ekan do'stlar, sizlar ko'rib turgan Cobalt 70000 promega bermaganlar bo'lgan bo'lsa ham reshtirib beringlar ekan sovda. 4600 ga bermay turilinibdi. Yo'lidan qilib berildi. Do'stlar, Lacetti'ni oxirgilaridan mana sizlarga 2013-yilda ishlab chiqarilgan bir 4000-4500 puli boradan bankdan qilib olamiz, kelishaveramizmi? Sizlar so'ragan Gentra'lardan yana bittasi 2016-yil. Assalomu alaykum, sizlar bilan Barakot Uz azizlar. Ko'rib turganinglar Farg'ona avtomobil bozori, davom etamiz. Xo'p, sizlarga aytadigan gapim shu yerolikda dehqon xudo xolasi ko'p chiqqan, baholi qudrat syomkalarini qildim. Arzon so'ragan do'stlarimizga arzonlari bor. Kreditli so'raganlarga kreditli, variant so'ragan do'stlarimizga variantlilaridan qo'ldan kelgancha syomkalarini qildim. Baho berish sizlardan bo'ladi. Albatta bundan keyingi avtomobil bozorlarida kim qanday avtomobil ko'rishni xohlasa, kommentariyamiz ochiq yozib qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bizi qo'llab-quvvatlab turgan o'sha kommentariyada iliq fikrlar bildirib bizga omad tilayotgan do'stlarimizga o'zimni alohida minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Musofirdagi do'stlarimizga har doimgidek kuch, quvvat, sabr, toqat so'rab qolaman. Eson omon vatanga kirib kelib olishni barchalarga nasib ro'zi aylasin do'stlarimiz. Yaxshi kayfiyat video rolikni boshladik. Moskva shahridan qaytmoqchi yoki Moskvaga bormoqchi bo'lgan do'stlarimiz uchun avtobus xizmatlarimizni taklif etamiz. Registratsiyangiz bo'lmasa, Zolotoy kanonidan qarzingiz bo'lsa ham, sizlarni O'zbekiston hududiga bez deport olib o'tib qo'yishadi. Ishonchingiz uchun rahmat. Ekrandagi raqamlarga darhol aloqaga chiqamiz. Do'stlar, sizlar so'ragan Gentra'lardan yana bittasi 2016-yil 230000 probegi bini avtomobilga o'zini motorini olib, optra motor qo'yilgan ekan. Endi bu motor qancha yurgan, Alloh a'lam. Shuning uchun hisobni qilib olaverasizlar. Balonlari o'rta holatda, lekin diski o'ta chiroyli, derski turibdi. Ko'rib turganlar endi salonlarda bir ko'rsatib, tanishtirib o'tadigan bo'lsam, avtomobil zavoddan chiqish holatida birinchi pozitsiya bilan chiqqan. Pataloylar ko'rasizlar, afishka tarpetchilar, audio sistema Pioneer'dan, tablosi terilibdi. Mashina holati gap bo'lishi mumkin, bas diski arziydi, yaxshi chiroyli holatda. Bakoylar bukiladi, shumkalar qilingan. Motorda endi bir sizlarga ko'rsatib o'tsam, mana 1.6 motor qo'yilgan bunga 2016-yil. Ochiq endi sal tezroq yurmoqchi bo'lib qo'yishgan, yonlarda Gentra'lardan o'tib ketmoqchi bo'lishgan. Bu holati, xudo xolasa, yaxshi holatda. Orqada mana optra stopli, gazi temir. Gazi temir mana. Orqa pollari chiroyli holatda, Lacetti'da o'sha qarimaydigan poli. Mana orqadan bir katta bilanda sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, avtomobilni klassifikatsiyasi haqida ma'lumot beradigan bo'lsa, nima deymiz endi? Petnosi bor uchta joyda. Uchta joyda petnosi bor, ko'rsatib ko'rib olishaveradi. Eshikda. Ana eshikda? Ruchkasini taydi. Buni qanatda, oldi qanatda, o'ng qanat. Bo'ldi, oldi o'ng qanat, orqa chap qanot. Eshikda ruchkani yonida petno bor. Butun sepilgan detallar yo'q. Ko'rib turganlarni mashina istarali, chiroyli holatda. Narxini qancha aytyapsiz? 10000dan ozroq kelishtirib beriladi. Dehqonni qo'lida turibdi. Mashina hujjatlaridan muammo bo'lmaydi. Iloji boricha naqdga sotiladi avtomobil. Endi bir 15-20 kun pulini yig'ib olgani imkoniyat qilib berilinadi. Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Telefon nomer? Yozib beramizmi? Do'stlar, Lacetti'ni oxirgilaridan mana sizlarga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Zavodskoy 2 ekan bu. Ha, 1-2 qilingan, birinchi pozitsiya bo'lib chiqib, 2 qilingan ekan. Yo forumdan balon qo'yilgan avtomobilni ko'rib boramiz, sizlarga ko'rsatib. Dehqonlardan adashmasam, yana bunisi ham o'rindiqlar ko'ringlar. Juda go'zal holatda saqlangan, saqlanmagan, qarab minilgan desa to'g'ri bo'ladi. Magnetofon zavod tomonidan qo'yilgani, oldi orqasini ochamiz, ko'rib turibsizlar. O'sha mahalladagi eng oliy stavkada mana mebelli rangda shunga qilinmadi. Aka, o'zingiz mindingizmi, tirikchilikmi bu sizlarga? O'zimiz minamiz. O'zlari minishadigan mashinalari mana dehqonlardan yana bir Lacetti sizlarga 1.8 abyom motorda akkumulyator holatlari ideal. Mashinani oldi holatini ko'ringlar. Tayyorlamasdan olib chiqilgan holatda chiroyli turibdi.
Motorda hadoyda chiqmayoqmi? Behijolati oladi, minadi. Do'stlar, endi hali hamma mashinani oldiga borib, maqtorish bas. Imkon qadar sizlarga maqtadigan avtomobillarni ko'rsatishga harakat qilaman. Bunga urg'u berib bayasizlar. Xo'p, avtomobilda gazi bo'lgan, hozir shu kunda yo'q, zapas balonlari turibdi, orqa polli. Juda chiroyli holatda. Kraska pitnolari qanaqa endi buni? Kraska toza. Kraska toza? Qanotlarida gullagan joyi bor. Gullagan joylari bor. Demak, ko'rsatib, ko'rib olishadi, aka. Pulini qancha aytyapsiz, kelishtirib? 8700. 87 baho aytyapsiz. Bermaganingiz ham bo'ldimi, bir bozor yopishsuvda qildimi? Hech bilmaydi. 78 ga berilmadi, do'stlar, dehqondan haqiqat. Qo'shilsa yuradi, hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Bir 3000 4000 puli borga variantlasi ham qilamizmi yo faqat naqd pulgami? Faqat pulni bo'shatamiz. Obunachilar naqd puli borlar telefon qilinglar. 78 ga akam bermabdilar. Ustiga yursin inshaalloh kelishasizlar. Biz ham bundan xursand bo'lamiz. Nomerni aytib beramiz. 91 kodini 659 0566 raqamlariga bog'langan holda ushbu GSV rangli Lacetti'ni sotib olish imkoniyati mavjud sizlarda. Avtomobil qattiq aka 5 bolani mashinasi. 2021-yil ekan do'stlar, sizlar ko'rib turgan Cobalt 70000 pravegi bilan diskalar ko'rib turibsizlar. 4-chi pozitsiya avtomat korobka ma'lumotlarini baholi qudrat yetkazib boraman sizlarga. Katta ehtimol bilan egalaridan o'xshab turibdi. Mashina barolini bir ko'rib beramiz, holatlari yaxshi. Hop, yaxshi. Salon holatlarini bir ko'raylik. To'r oynamiz albatta knopkada bo'ladi. O'rindiqlarga chiroyli chexol. Oyoqdagi güzel ko'rik tashlandi. 70428 bosib o'tgan probegi 2021 ekan, aka. Xo'p, tarpetkalar, afishkalar yaxshi. O'rindiqlar isiydi. Fleshka o'ksligida audio tizimimiz ko'rib turganlarning bari bor. Oldi orqasini ochamiz. Orqani ochalmadik. Knopka qilinmadi. Katta kalit Cobalt uchun. Aka, buni o'zingiz mindingizmi, tirikchilikmi sizga? O'zimizga. O'zlaring dehqonchilik mashinalaringni, ana obunachilar dehqonlarning propanlari bilan birga 4-chi pakalini bo'lganda ham propani, akkumulyator holatlari ideal, o'zi ham avtomobil yangi, go'zal chiroyli holatda. Aka, kraskalari qanaqa? Kraskasi toza. Tozda kraskasi, orqaga tonirovkalar tortib qo'yishdi. Do'stlar, holatlari mana tabletka. Trapani bor, endi mana shu burchakdan bir ochib ko'rsataman sizlarga, urug' bo'lmasin. Yaxshi. LTZ, ya'ni oxirgi komplektatsiya. Buni aka, pulini qancha aytyapti? Biz endi bir yaqinlashtirib sotayotgan qilib. 13-3 baho aytib turibmiz, kami bor aka. Bor. Bermaganinglar bo'ldim, bir bozor savdo qildim, sir bo'lmasa. 12-6 ga berilmadi. Akam dehqon ekanlar, narxiga yaqinlashtirib aytayotdilar ekan. Kelishtirib beriladi. Aka, bir 8000 10000 puli borga nasiya ham qilamizmi? Naqdga. Naqdga, dehqondan naqdga do'stlar, hujjatdan muammo bo'lmaydi. Toza hamma yo'q. Tushunarli. Telefon nomer berib beramiz akam. 93lik. 93 kodi bilan 373. Aha. 33 66. 373 33 66 raqamlariga bog'lanasizlar. Avtomobil qattiq aka. Yozyovonning mashinasi, ko'rib olishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Kelishtirib beriladi albatta. 13-yil qorasi do'stlar, Cobalt'ni navbatdagi sizlarga 01 partiya hujjatlarimiz chetda bitadi, generalniki bor, Qo'qonda bitadi. Xo'p, qancha yurdi bu? 270 000 dan sal oshiqroq yurdi. Avtomobil 1-chi pozitsiyada o'rindiqdagi chexollar zavod tomonidan berilgani, oyoqdagiga ko'riklar qo'yildi. Audio tizimi oldin 1-chi pozitsiyada ham bo'lgan, xudoga shukr. Biz konditsioner 3-chi pakalini gaz oldi orqasini ochamiz. O'sha ochiq ham aka. Avtomobilning salonida xudo xolasi bir ayib nuqson ko'rmadik. Yaxshi holatda. Oldini ochamiz, akkumulyator chiroyli holatda. Endi biz asosiy narsalarni har doimgidek sanash bilan davom ettiradigan bo'lsak, motor ochilmagan, o'zini holatida. 2022 bosilgan edi. Gaz 2022 da qo'yilgan, to ungacha avtomobil benzinda yurgan. Mashinani o'zi motor holatidan ham baho berish unchalik qiyin emas, yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa? Kraskasi toza.
avtomobil kirasiyasi toza do'stlar. Men 11 razmerli kichkinani qilyapti va 15 bo'lsa zo'r bo'laverdi. Gazi temir yorib turibsizlar. Mana orqa pollari, zapasdan un, chiroyli holatda abratni klapanlar bilan birga Cobalt LS, ya'ni birinchi pozitsiyani shildigi mashinaning istarasi o'ziga yarasha bitta polirovat qilinsa avtomobil yonadi do'stlar. Tandirovkalari ham bor. Buni pulini qancha aytyapmiz endi bir bo'ladiganroq qilib. Bunga ochig'ini aytaman, so'rovimiz juda ham ko'p. Narxiga yaqinlashtirib aytaylik, sotaylik. Mana aka 93 dan tushib beramiz. 93 kami bor. 700 ga berilgani yo'q. 8700 ga berilmadi, 9200 baho aytilyapti. Qiziqqan do'stlarimiz albatta bog'lanib ko'rishadi. 3000 4000 puli bor odamga. Barter qilsa bo'laveradi. Hujjatlardan muammo bo'lmasligini boshidanoq aytib o'tdik. Telefon nomer 91 324 20 26. Bozorini bersan azizlar, albatta bog'lanib ko'ringlar. Avtomobil juda ham chiroyli holatda. Bir 4000-4500 puli bor odam bankdan qilib olamasa kelishaveramizmi? Ha, bankga siz tushunmaysiz. Agar tushunadiganlar bo'lsa, akam yuraveradi. Obunachilar, sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi avtomobilim 2020-yil 23 000 km yurgan, faralari amerikanka qilingan, oldi ablisovkalari Maybach diskalari Vostendan shunday go'zallari 100% tonirovka, xullas Nexi 3 ni full varianti bo'ladi. Ma'qul kelganlar bo'lsa, videoni ko'rishda davom etamiz. Kinopkalar xrom qilindi, yurib turganlar endi akvaprintlarimiz, G-class deflektorlar, yana nimani aytishimiz mumkin? O'rindiqqa kardinardan original yaxshi chexol taqildi. Avtomobilda xanaxuni qilingan ishni ochig'ini aytaman, men ko'rmayapman. Bu avtomobil egasi menga pul bergan yo'q, bilasizlar. Imkon qadar borini aytishga harakat qilaman, lekin Nexi 3 uchun avtomobil juda go'zal holatda. Mana 2020-yil birkasini ko'rib qo'yasizlar. Chumkalari ham bor. Mashina tayyor bo'lganda ham o'ta tayyor. Bismillah. Mana ABS konditsioner, avtomobilning holati juda yaxshi. Endi yurgani ham, ha, chumkasi polni bo'lgan, yurgani ham chiqancha biz. Yaxshi, orqada Lexus'mi fara? Lexus fara. Nexi 3 kep o'ladi bu fara do'stlar. Nexi R3 yozuvlari bilan birga metan temir orqa polli gap bo'lishi mumkin emas. Rem komplektimiz o'z o'rnida. Avtomobilni orqa qopqog'ini yopib ham bir sizlarga ko'rsatib o'tay. Diska bilan fara yig'ilib ko'rishyapti. Agar kelishib olsangiz, avtomobil juda go'zal ekan. Aka, buni narxini qancha aytyapti? Biz endi bir yopishtirib, tirishtirib oladigan qilib. Aka, 5000 dan ozroq beramiz. 5000 dan ozroq yo'lini qilib beramiz, ha, aka. 2200 dan oyiga to'ladi. 2200 dan necha oy? 5 yilga olingan, 2 oy to'landi. 2 oy to'landi. Aysizlar, hisob-kitobni akam bilan qilasizlar. Men sizlarga hozirgi ma'lumotlarini yetkizdim. Paket davernis qilib berib turilinadi. Rasmiy davernis bilan menib turasizlar. Hujjatlarda inshaalloh muammo bo'lmaydi do'stlar. Telefon qilinglar, nomerni aytib beramiz. 93-li 855-1488 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Bermaganlar bo'lgan bo'lsa ham rejistr beringlar, aka, sog'da. 4600 ga bermay turilinibdi. Yo'lidan qilib beriladi do'stlar.